Ayni vaqtda respublikamizda qolaversa qaysi bir dunyoning burchagida shoh va shoir ulug' mutafakkir olim Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarini tanigan, uning ijod sarchashmalaridan barhamand bo'lgan mamlakat, millat, inson borki, ushbu kunni nishonlamoqda. Ushbu sanaga bag'ishlangan tadbir mamlakatimizning barcha ko'chalarida allaqachon boshlab yuborilgan va davom etmoqda. Jumladan Olmaliq shahridagi tibbiyot kollejida ham keng ko'lamda nishonlandi. Tadbirni tibbiyot kolleji rahbari Mahmudjon Saimov ochib berdi. Buyuk shoh va shoirning g'azallariga bastalangan kuy va qo'shiqlar go'zal raqslar bilan boshlandi. Ahbob yig'lamoqni farog'at tutingiz, jamiyatingiz borini davlat tutingiz, chun gardishi budurur Tengri uchun bir-birni necha kun g'animat tutingiz. Bizi bobokalonimiz Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti davomida yurt sog'inchi bilan o'tganligini his qildim va o'sha zamonga tushgandek bo'ldim. Keyin shu Zahiriddin Muhammad Bobur ijodini o'rganib, hayotga qiziqish, keyin vatanga bo'lgan tuyg'umiz yanada oshdi. Bugun albatta hamma o'zbek xonadonida menimcha Bobur kitoblaridan topilmaydigan xonadonning o'zi bo'lmasa kerak, albatta hammamizda, ayniqsa o'zimiz tibbiyot kolleji bo'lishimizga qaramasdan Boburni juda ham hurmat qilamiz. Asarlarini kutubxonalardan topib izlab har doim o'qib yurgan talabalarimiz. Xudoga shukr, mana Boburni asarlarini sahnaga chiqarishga harakat qildik. Mana shohimizni shohni hurmat qilgan holda ularni bezatib, hayotini ko'rsatib berishga harakat qildik. Yuraklarda shu Boburni sog'inchini uyg'otishga, o'sha ayniqsa qovun sahnasida uning qanchalik o'zini vatanini sog'inganini ko'rsatib berishga harakat qildik. Tadbirda o'zining betakror sahna ko'rinishlari va obrazlar bilan tomoshabinlar e'tiborini qozongan 255-chi, 254-chi hamda 257-56, 262-chi guruh rahbarlari va o'quvchilari maromiga yetkazib ijro etgan spektakllar tahsinga sazovor bo'ldi. O'zlarining samarali mehnatlari bilan hissa qo'shgan ustozlar Xidir va Nazarova Kanayeva hamda kollejning ma'naviyat va ma'rifat ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari O'g'loy Rustamovlarning mehnatlarini alohida baholash mumkin. Toli yo'qdir jonimga baloliq bo'ldi. Har ishni ayladim xatoliq bo'ldi. O'z yurtini qo'yib Hindsor yuzlandim, yorab netayin ne yuz qaroliq bo'ldi. Dilrabolardan yomonlik kim keldi mahzum ko'nglima, kelmadi jonimga hech oromi jondan yaxshilik. Demak, shoh va shoir hazratlari Zahiriddin Muhammad Boburni mana shu zayildagi she'rlari, o'sha yorga nisbatan, mana shu go'zal qizlarimizga, ayollarimizga nisbatan o'zini qanchalik vafodor ekanligini namoyon etgan g'azallari va she'rlari bor. Bugun mana shu yoshlarimiz o'rtasida, qizlarimiz o'rtasida qanaqa bir talqin qilinyapti? Hozirgi kunda Zahiriddin Muhammad Bobur yodlari necha yillardan beri, asrlardan beri biz yosh kelajak avlodning e'tiborida turibdi. Biz Zahiriddin Muhammad Bobur avlod ekanligimizdan faxrlanamiz. Hozirgi kunda yosh qizlarimiz hamda yosh yigitlarimiz o'rtasida Zahiriddin Muhammad Boburni ishqiy mavzudagi g'azallari, ruboiylari yoshlar e'tiboriga qaratilgan. Ularni vatandan yiroq bo'lgan g'azallari, ruboiylari hali ham yod etilmoqda. Mana bugungi tadbirimizda ham o'quvchi yoshlarimiz misolida ushbu ruboiylarni va g'azallarni ko'rishimiz mumkin. Shulardan bir misra havola qilmoqchiman. Ko'ngilga bo'ldi ajoyib balo qaro soching, shikasta ko'nglima erdi qaro balo soching. Muyassar o'ldi junun mulki, ey junun ahli, nisori ashkni emdi bu kun qaro soching. Bu ham o'sha siz aytganingizdek, o'sha yorni talqin etuvchi, o'sha yorga bo'lgan muhabbat, vatanga bo'lgan muhabbatni bir namoyondasa, bir so'z bilan aytganda, jondan seni ko'p sevarman ey umri aziz, ondan seni ko'p sevarman ey umri aziz, har neyniki sevmak ondan ortiq bo'lmas, sondan seni ko'p sevarman ey umri aziz. Shu singari bayram tadbiri shaharning barcha ilm dargohlari, mahallalarda, maktablarda va oliygohlarda keng ko'lamda nishonlandi. Jumladan 20-sonli o'rta maktabda ham bo'lib o'tdi. Ularning turli chiqishlari, sahna ko'rinishlari, Zahiriddin Muhammad Bobur timsolini aks ettirgan badarkush spektakllar bilan turli chiqishlar tayyorlagan 8-B sinf o'quvchilari ham o'z mahoratlarini namoyish etdilar. Tadbir davomida faol ishtirok etgan Behruz Valiyev, Saidazim Ilyosov, Samandar Uktamjonovlar, Behruzjon Saidnabiyevlar faol ishtirok etganligini alohida ta'kidlash mumkin.